Galaxy S22 Ultra. Judayam yaxshi telefon bo'ldi. Check. Hazil, hozir boshlaymiz. Faris, intro. Check. Maydalashib o'tirmaymiz va teacher azam aytganda hozir hamma ma'lumotni dangal-dangal aytib o'tamiz. Xullas, asosiy o'zgarishlari kamera, ishlab chiqarish kuchi, batareya va qalamchasi bor endi. Men bu telefonni o'zim bilan Gruziyaga olib ketishim uchun Samsung O'zbekiston bizani u bilan ta'minlab qo'yishdi. Shuning uchun test qilish uchun ancha vaqt bor edi. Samsung O'zbekiston, rahmat. Undan tashqari esa sizlar uchun bu safar sovg'a bor. Galaxy Watch Active 2 soatini qo'lga kiritsangiz bo'ladi. Konkurs shartlarini videoning oxirida aytib o'taman. Faqat darrov chaqqonchilik qilib videoning oxiriga o'tmanglar hozir. Videoni ham ko'ringlar o'zingiz. Demak, bu yilning asosiy flagmani to'rt xil rangda chiqqan. Qo'limdagi qora, oq, yashil va to'q qizil rangda. Narxi 16 million so'mdan boshlanadi va O'zbekistonda hozirgi kunda sotib olsangiz bo'ladi shu telefonni, lekin 16 million so'm. Telefon uchun bu juda ham katta narx va bu smartfon narxiga arziydimi, yo'qmi, hozir kerakli ma'lumot. Davom etishimizdan oldin videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishingizdan chiqmasin, chunki o'zingizlar bilasizlar, faqat shu deb biz rivojlanishni davom etyapmiz. Samsungning aytishi bo'yicha hozirgi paytda bu ularning eng baquvvat Galaxy'si ekan. Umid qilamanki, bir kuni shu narsalarni ham tekshirib ko'rgani ruxsat berishadi bizaga. Hozir esa Farizni bor kuchim bilan crash testlardan ushlab turibman. Baquvvatligining sababi orqasida ham, oldida ham Gorilla Victus Plus oynasi qo'yilgan, ya'ni oldida ham orqasida ham oyna va atrofida alyuminiylik rama qo'yilgan. Va mana mana shu rama esilda bo'lsa, o'zi telefonlar radiatsiya ajratadi. Haliga telefonlar radiatsiya ajratadi, uxlayotganingizda telefonlarni naroga qo'yib qo'yish kerak deb aytishadi hamma. Mana mana shu alyuminiylik rama radiatsiyani 80% ni o'zining ichida ushlab turadi. Lekin nima bo'lganda ham qo'rqmanglar, u anu kinolarda ko'rgan radiatsiya emas baribir. Unaqacha katta zarar ko'rsatmaydi odamga. Korpusning qirilishi rostdan ham qiyin ekan, chunki men sayohat paytida cho'ntagimda tanga, panga va hokazo narsalarni telefon bilan birga ko'tarib yurganimdan, ana o'shandan keyin ham holati mana mana shundoq qoldi. Lekin cho'ntagingizda bemalol ko'tarib yurish uchun telefon og'irlik qilar ekan, shuning uchun shimingizni ko'tarib turgani esingizdan chiqmasin agar tutadigan bo'lsangiz shu telefon. Undan tashqari albatta IP68 himoyalash tizimi o'rnatilgan bu yerga, shuning uchun suv, chang, qumlardan qo'rqmaydi bu telefon. O'zi buning dizayni boshqa S22 lardan ajralib turadi. Ahamiyat bergan bo'lsangiz, oldingi videoda aytganimdek, haligi Vechnyi kinosidagi Celestialga o'xshataman mana mana bu kameralarni. Kameraning xususiyatlariga o'tsak, mana mana bu eng tepasida ultra wide 12 megapiksellik kamera, keyin asosiy kamerasi 108 megapiksel, ikkita 10 megapiksellik televik va mana bu yerda tepada fokus uchun ishlatiladigan lazerlar joylashgan. Oldidagi frontal kamerasi esa 40 megapiksel. Qiraq rasm va video olishiga o'zingiz baho berishingiz mumkin. Bu safar meni ham mamnun qoldirdi bu smartfon. Rostdan ham yaxshi ishlangan. Galaxy S22 Ultra ga kechki Tbilisini metrosini videoga olgani harakat qilyapman. Atrof sal qorong'iroq, lekin shunga qaramasdan video juda ham yorug' olinyapti va ko'rganingizdek stabilizatsiyasi ham o'sha sifat. Ssenariy videoga gapirishi bilmayman de. Hattoki oldi kamerasiga ham, selfie kamerasiga videoni 60 fps bilan ultra HD sifatida olsa bo'ladi. Albatta, orqa kameralarga ham oddiy HD dan boshlab 8K gacha video olsa bo'ladi va katta televizorda ko'rsa bo'ladi. Lekin men tavsiyam telefonga oladigan bo'lsangiz, faqat full HD bilan 30 fps da yuring, chunki shu bilan birga siz xotirangizni ham tejab qolasiz, batareyani ham tejab qolasiz va telefonda o'sha videolarni ko'rganingizda je uncha farqiga bormaysiz baribir video. Xullas, sifati hammaga ma'qul keladi demoqchiman. Undan tashqari esa videoni olayotganingizda qo'lingiz mana bunaqa qimirlab ketayotganda stabilizatsiyasi videoni ham qimirlab ketishini yonini oladi. Va agar to'liq 108 megapikselli rasm olmoqchi bo'lsangiz, kameraning ichiga kirib aynan shu 108 megapikselli tanlaydigan tugmani bosib qo'yishingiz kerak va bitta joy bor, 108 megapikselga telefon faqat 3-4 shakldagi rasmlarni oladi. Agar boshqa shaklda rasmlarni olmoqchi bo'lsangiz, kamera xususiyatlari sal o'zgarib 108 megapikselga chiqmay qoladi. Lekin masalan 3x ga yoki 10x ga yaqinlashtirib rasmni olmoqchi bo'lsangiz, televikli bemalol 10 megapikselda shu rasmlarni sizga sifatni yo'qotmasdan olib beradi.
Lekin faqat 3x yoki 10x da. Agar masalan 3.5x yoki 10.5x ga rasmga olsangiz, sifat buzilishni boshlaydi. Chunki unaqa holda telefon jismlarni optik usul bilan yaqinlashtirmasdan elektron usulda yaqinlashtiradi. Ya'ni o'zini ko'zi bilan yaqinlashtirmasdan haligi programmani ishlatadi. Shu deb sifati ozgina buzilishi mumkin. Endi eng asosiysi hype ko'targan 100 marta yaqinlashtiradigan zoom kamerasi. Hozir qaraylik, u naryoda joylashgan Spark'ni masalan oddiy ko'z bilan bu yerdan ko'rinmayapti nomeri. Ana zoom orqali aniqlab olamiz. Kishi xalaqit qilyaptilar. Qoching. Oq millab ketyapti. Ana. D231RA. Qarang, Nariodagi yangi uyni yaqinlashtirib ko'ramiz endi. Yana yaqinlashtiramiz. Xullas, taxminan mana shunaqa xonadonni olmoqchi bo'lsangiz, mabodo Sanoat qurilish bankida 416 milliongacha 20 yilgacha yangi uy uchun ipoteka ajratiladi. Agarda mana bunday uyni esa o'zingiz qurmoqchi bo'lsangiz, mabodo mana o'zingiz uchun. Bo'lmasa, Sanoat qurilish ipoteka bankida 327 million so'mgacha 17% dan ipoteka kreditlari mavjud. O'zi qurmoqchi bo'lganligi. Xullas, agar batafsilroq bilmoqchi bo'lsangiz, videoni tagida havolani qoldirib ketamiz. Mana qarayli odamlar ko'rinmoqda. U naryodagi binoda. Endi ishlab chiqarish kuchiga kelsak, farizga hammasi yoqibdi. Chunki mana buni ichidagi Exynos 2200 protsessori bu telefonni kompyuterlik darajasiga yaqinlashtirib qo'ydi. Oldin aytganimdek, hozir endi mana oddiy smartfonlar bor, ulardan keyin S22 Ultra Exynos 22 protsessorli turadi. Undan keyin mana kompyuterlar keladi. Nega desangiz, yana bir marta eslatib o'taman. Exynos 2200 protsessorining ichida nurlar klassifikatsiyasi bor. Ya'ni o'yinlar ichidagi quyosh nurlari jismlarga tushayotgani haqiqiyroq qilib ko'rsatilgan endi. Lekin albatta o'yinlarni 1 soatcha o'ynaganingizdan keyin bu telefon qizishni boshlaydi, korpusi mana ma'lumotda qizishni boshlaydi, suvni sezasiz. Ammo buni sovutish tizimi ham kuchaygani uchun qizishi unaqa xalaqit qiladigan darajagacha chiqmaydi. O'yinlarni bir nechtasini alohida o'ynab ko'rdik, hammasi baland FPS da o'ynalyapti. Xullas, Fariz bir payt telefonni qaytargisi ham kelmay qoldi. Aldab-suldab olgan to'r keldi. Operativ xotirasi esa 12 GB yetadi. 12 GB. Mani kompyuterimda 8 GB o'rnatilgan. Hammani kompyuterida 8 GB o'rnatilgan. Batareyasi 5000 mAh. Men Gruziyada yurgan paytimda kun bo'yi rasmga olib, videoga olib yurgan paytlarimda kechki soat 8:00 quvvatlaganini qo'yishim kerak edi telefonni. Siz esa haligi telefonni qiynamasdan bemalol oddiy vazifalarni bajarib yursangiz, uxlagan yotkuningizcha yetadi telefon va 1.5 yil ichida shunaqa ishlaveradi. Keyin esa hamma batareyalarga o'xshab o'zini kuchini yo'qotishni boshlaydi albatta. Qalamchi haqida aytsam, oldin Galaxy S modellarida qalamchi bo'lmas edi. Hozir esa Note modellari yo'q qilindi va Ultraga qalamchi berilib qo'ydi. Qalamchani chiqarishingiz bilan darrov dastur ochiladi va shu dasturning ichida yozish, chizish mumkin darrov haligi o'sha shundaylar. Xullas, darrov bloknot ochiladi va fikringizga nimadir kelib qolgan bo'lsa va uni tez yozib olish kerak bo'lsa, juda ham qulay narsa ekan. Undan tashqari S Pen yordamida kamerani boshqarsangiz bo'ladi. Uzoqga turib olib qalamchani tugmasini bossangiz, mana yonida tugmasi joylashgan, o'sha tugmani bossangiz, kamera rasmga oladi. Qulay narsa. Haligi kamerani qo'yib, darrov bollarni oldiga yugurib qochganini to'r kelmaydi. Keyin qalamni yordamida notanish xorijiy so'zlarni ham tarjima qilsa bo'ladi. Qalamchani notanish so'zning ustiga mundoq oborsangiz, darrov tarjimasi chiqib keladi. Bu ham kerakli narsa aslida. Keyin agar Instagramda qizlarning rasmini yoki hozir mana qizlar ko'rayotgan bo'lsa, bolalarning rasmini ko'rmoqchi bo'lsangiz-da, lekin profili yopiq bo'lsa, mana S Pen qalamchasi yordamida lupani ishlatsangiz bo'ladi. Mundoq yaqinlashtirasiz, ekranda bor narsani kattalashtirib beradi S Pen. Shunaq qilib, haligi hech bo'lmasa profildagi rasmini ko'rsangiz bo'ladi. Va yana bitta qiziq funksiyasi AR chizmalarni yaratsa bo'lar ekan bu yerda. U Instagramdagi maskalarga o'xshagan narsa, faqat maskangizni yuzingizning ustida o'zingiz yasaysiz. Unda frontal kameraga qarab turasiz, xohlagan narsalarni chizasiz, u lekin siz bilan yuzingiz bilan birga qimillaydi. Xullas, S22 Ultra rostdan ham flagman ekanligini isbotlab berdi. Shaxsan menga isbotlab berdi desa bo'ladi. 16 million tursa ham. Zo'r telefon. Check. Hozir. Soat yutib olishingiz uchun kerakli shartlarni ham aytib o'taman. Demak, atigi 3 ta shart. Birinchisi,
Technoplov YouTube kanaliga va Samsung Uzbekistan YouTube kanaliga obuna bo'lish. Ikkinchisi, mana shu videoga like qo'yib, izohlarda sizga mana bu soat nega kerak ekanligini yozib keting. Faqat bitta izoh qoldiring. O'tgan safardagi 100 talab qoldirish shart emas. Uchinchisi, jonli efirga 13-aprel kuni soat 18:00 da ulaning. Ana shu payt g'olib aniqlanadi. Shartlarni yana bir marta videon tagida yozib qoldiramiz, esildan chiqib qolmasligi uchun. Men esa hozir rostdan ketdim. Ko'rishguncha, xayr.